İşçiden menedjerge. Muvaffaqiyatli biznes qurish yo'lidagi birinchi qadam bu ishchidan menedjerga aylanishdir. Ya'ni biznesni shunday tashkil qilish kerakki, ishning barchasi boshqa birovlarning qo'li bilan bajarilsin. Sizning o'zingiz esa buni boshqarishingiz, nazorat qilishingiz va rivojlantirishingiz kerak. Agar siz biznesga tizimli yondashmasangiz, buni qilish juda murakkab bo'ladi. Keyingi qadam menedjerdan direktorga, ya'ni menedjerlarning menedjerga aylanishdir. Bu darajada siz nafaqat ishchilar uchun tizimigina ishlab chiqmasdan, ularni boshqarish tizimini ham ishlab chiqishingiz va uni o'z xodimlaringizga, ya'ni menedjerlaringizga berishingiz kerak bo'ladi. Shunday qilib, siz nafaqat ishni boshqalarning qo'li bilan qilasiz, balki uni boshqalarning qo'li bilan boshqarasiz ham. Biznes egasining shaxsiy erkinligi. 3-chi qadam. Bu shaxsiy erkinlik boshlanadigan biznes egasi darajasidir. Biznes egasining bir nechta rollari mavjud va siz ularning ichidan o'zingizga keragi va mos keladiganini tanlab olishingiz mumkin. Birinchi rol investor. Investor biznesga moliyaviy vosita deb qaraydi. U kompaniyaning aktivlariga mablag' kiritadi va oylik daromadini oladi. Korxonaning o'zi esa birinchi navbatda moliyaviy mablag' kiritish obyekti bilan qaraladi. Ikkinchi rol biznesni rivojlantiruvchi. Bunday odam biznesni ilgari surish, hamkorlar tarmog'ini yaratish, regionlar bilan ishlash bilan shug'ullanadi. Bunda u jismoniy ravishda emas, balki konseptual ishlaydi. Kompaniyani rivojlantirish va uni yangi darajaga chiqarish uchun yangi tizimlar ishlab chiqadi va odamlarni yollaydi. Ko'pchilik standart bizneslarning yuqoriga chegarasi mavjud. Misol uchun, restoranni olsak, bu uning joylashgan joyi va shaharga qarab oyiga 100 million so'm atrofida bo'ladi. Biznes rivojlantirish ustida ishlayotgan biznesmenning vazifasi ushbu chegarani yorib o'tish va biznesning daromadliligini 10 barobar oshirishdir. 3-chi rol texnologiyani rivojlantiruvchi. Masalan, Microsoftda bunday odam Bill Gatesdir. U biznesni emas, balki texnologiyani rivojlantiradi. U kompaniyaning o'ziga xosligini belgilab beradi va biznesni to'g'ri rivojlanishini hamda katta moliyaviy foyda olish imkoniyatini yaratadi. Odatda biznes egasi ushbu uchta rolni investor, biznesni rivojlantiruvchi va texnologiyani rivojlantiruvchi hamda o'zida mujassamlashtirishga harakat qiladi. Va bundan tashqari direktorlikni ham o'z zimmasiga oladi. Rahbar o'ziga qanchalik ko'p vazifalarni olsa, biznes shunchalik bir joyda qolib keta boshlaydi. Sotishni boshqalarga topshirish muammosi. Ko'pchilik biznes egalarining muammosi quyidagichadir. Sizning o'zingiz yaxshi ishchi va sotuvchi bo'lganligingiz hamda sotayotgan narsangizni yaxshi bilganligingiz sababli unga ijobiy hissiyotlaringizni ham qo'shasiz va sotilayotgan hajmning yarmidan ko'pini o'zingiz bajarasiz. Istagan bir menejer sizdan kamida 2 barobar kamroq sotadi. Shuning uchun tizimli yondashuvni amalga oshirishda o'z vazifalaringizni kimgadir berishingizda kamida sotuv hajmining yarmini yo'qotasiz. Bu sharoitdan birdaniga bir nechta kishini yollash bilan chiqish mumkin. Yoki potensial mijozlarni izlab topish vazifasini xodimlaringizga yuklashingiz mumkin. Bunda bitimlarni yopishni, sotishni baribir o'zingiz qilishda davom etaverasiz. Chunki bitimni yopishga boshqa kishini jalb qilish bilan sotuv hajmining anchagina qismini yo'qotishingiz mumkin. Buni hal qilishning potensial mijozlarni haqiqiy mijozlarga aylantirish bilan shug'ullanuvchi xodimlar sonini oshirishdan boshqa hech qanday yo'l yo'qdir. Bunda potensial mijozlarning sizga kompaniyangizga murojaatlar soni oshadi. Agar bularning hammasini o'zingiz qilishda davom etaversangiz, biznesingizdan hech qayerga keta olmaysiz. Bunda har safar siz majbur bo'lib ishga kelmay qolsangiz, masalan, kasal bo'lsangiz, savdo hajmi kamida 3 barobar kamayadi. Biznesning egasiga asoslangan har qanday biznesda ham ushbu holat aniq ro'y beradi. Shunday ekan, muvaffaqiyatli biznes shakllantirishning asosi bu yangi mijozlarni jalb qilish tizimini yaratishdir. Bu yerda tegishli vazifalarni bajaruvchi odamlar asosi emasdir. Muvaffaqiyatning haqiqiy qoidasi. O'z biznesingiz ichida ishlashni to'xtating. Uning ustida ishlashni boshlang. Biznes egasiga asosiy savol. Muvaffaqiyatli biznesning asosiy ko'rsatkichi bu sizning istagan paytda telefonni olib, o'rinbosaringizga 6 oyga Kanar orollariga dam olishga jo'nab ketayotganligingizni ayta olishingizdir. Agar buning imkoniyati bo'lsa,
demak kompaniya to'g'ri ishlayapti. Lekin haqiqiy hayotda o'rinbosaringiz boshini ushlab qoladi va siz aqlingizni yib qo'yganligingizni aytadi. Yaratuvchilik va biznes. Biznes egasi 3 vazifadan bittasini bajaradi. Sharoitdan kelib chiqib u yaratuvchi, bajaruvchi yoki menejer bo'lishi mumkin. Yaratuvchini barcha yangi va tekshirib ko'rilmagan narsalar qiziqtiradi. U hech nimadan nimandir yaratadi va biznesni ishga tushiradi. Vaqti-vaqti bilan ishchi, bajaruvchi yoki texnik vazifasini ham bajarishga to'g'ri keladi. Texnik bu yaratuvchi tomonidan yaratilgan asosiy g'oyaning biror bo'lagini amalga oshiruvchi kishidir. U biror vazifani oladi va uni oxirigacha bajaradi. Menejer esa buni kuzatadi va jarayonni boshqaradi. Ushbu rollarning har biri biznesmenning butun e'tibori va kuchini talab qiladi. U aynan hozir nima qilish kerakligini bilmay qoladi. Aynan shuning uchun ham ishchilar va menejerlarni yollash kerak bo'ladi. Boshqa birov, ayrim hollarda sizdan yaxshiroq bajarishi mumkin bo'lgan ishni o'zingiz bajarishingizga vaqt sarflashingiz ahmoqgarchilikdir. Men o'z biznesimning asosiy harakatlantiruvchi kuchiman. Shu bilan birgalikda uning harakatlanishiga qarshilik qiluvchi tormozman. Ko'pchilik tadbirkorlar og'ir mehnat bilan biznes qurganlaridan keyin faqat doimiy ravishda ushbu biznesda qatnashishlarigina yetarlicha katta daromad keltirishga ishonishadi. Haqiqatan ham katta natijalarga erishish uchun ushbu aralashishni optimallashtirish kerak bo'ladi. Buning samaradorligi sizning biznesni boshqarishga sarflagan har bitta soatingiz uchun qancha daromad olishingiz bilan belgilanadi. Aytaylik, siz bunga kuniga 8 soat, haftasiga 48 va oyiga 200 soat vaqtingizni sarflayapsiz. Oylik daromadingiz esa 10 million so'm. Demak, sizning 1 soatlik vaqtingiz 50 ming so'mga baholanar ekan. Agar tizimlar yaratish prinsipiga amal qilsangiz va kuniga ishlash vaqtingizni 1 soatgacha tushirsangiz, sizning 1 soatingiz 400 ming so'mgacha ko'tariladi. Siz o'z samaradorligingizni 8 barobar oshirdingiz. Bekor qolgan vaqtingizni siz ushbu biznes modelini nusxalash va oylik daromadingizni proporsional ravishda oshirishga sarflashingiz mumkin. Buning natijasida biznesga yondashuvni o'zgartirish bilan bir xil vaqt sarfida daromadni 8 barobar oshirishimiz mumkin. Lekin odatda biznes egasi o'z kompaniyasining eng yaxshi xodimi bo'ladi. Buning ustiga u barcha ishlarni o'zi bajara oladi. U buyurtmani o'zi bajaradi, mijoz bilan muloqot qiladi, kerakli shartnomalarni ham tuzadi. Telefonga ham javob beradi, buxgalteriyani ham qisman yuritadi, saytni ham kavlay oladi va bundan tashqari ham qancha ish bo'lsa qila oladi. Uning atrofidagilarning barchasi bularni unga nisbatan yomonroq bajarishadi. Yoki sekinroq, yoki keragidan boshqacharoq va uni qaytadan qilishga to'g'ri kelishi mumkin. Shundan keyin biznesning biznesmen yengini shimaradi va ertalabdan kechgacha o'z ishiga ko'milib, o'z yog'iga qovurilib yotaveradi. Tabiiyki, u o'z kompaniyasining eng zo'r xodimi ekanligidan mag'rurlanadi. Ko'pchilik hollarda u biznesni harakatdan to'xtatib turgan eng kuchsiz bo'g'in ekanligini hatto xayoliga ham keltirmaydi. Chunki rahbar o'ziga qanchalik ko'p texnik va kundalik ishlarni olsa, biznes shunchalik bir joyda qotib qolaveradi. Yangi rivojlanish yo'nalishlarini ishlab chiqish, hamkorlar qidirish, mahsulotlarni kengaytirish, biznesni avtomatlashtirish va sotish tizimini yaratish o'rniga biznes egasining qo'lidan telefon tushmaydi. Doimiy ravishda xodimlarning hujumiga uchraydi va bir xonadan ikkinchisiga o'tib vaqtini o'tkazadi. Bundan tashqari, ijara to'lovi, aloqadagi muammolar, pochta jo'natmalari, mehnat shartnomalari, buzilgan printerlar, intizomsiz xodimlar ustidan nazorat va boshqa bir qancha ishlarni ham bajaradi. Tajriba shuni ko'rsatadiki, qanday harakatlarni amalga oshirishni o'ylash va ularni o'zingiz amalga oshirishingiz yaxshilikka olib kelmaydi. Bunda biznesning oldingi harakati sekinlashadi va hatto umuman to'xtab qolishi ham mumkin. Ko'pchilik hollarda biznes egalarining o'zi qaysi uchastkada falokat yuz berishi mumkinligini oldindan bilishadi. Hatto bu haqda tegishli odamlarga ko'rsatmalar ham berishadi. U bu uchastkada ish qanday ketayotganligini onda-sonda so'raganda esa hammasi joyida degan javobni olib, yana xotirjamlashadi. Natijada eng kutilmagan va noqulay vaqtda aynan uning o'zi kutgan uchastkasida falokat yuz beradi. Rahbar tomonidan qat'iy talab qilmaslik
va aniq natijani aniq nazorat qilmaslik falokatga olib keluvchi asosiy sababdir. Boshqa hammasi unchalik muhim emas. Bunda yondashishni katta trassani har kun ko'zlarini bog'lagan holda kesib o'tishga urinish bilan tenglashtirish mumkin. Siz bu ishni har kuni qilishingiz va esonomon yo'lning narigi tomoniga o'tib olishingiz mumkin. Lekin bu sizni hech qachon mashina urib ketmasligini kafolatlamaydi. Aniq biznes jarayonlarining mavjud emasligi. Ko'pincha kompaniyaning o'sish bosqichida muammolar soni borgan sari ortib boraveradi. Biznes egasi doim ravishda ish bilan band bo'lganligidan ularning barchasini hal qila olmay qoladi. Bunday holatda noto'g'ri yechim bizning falokatga yo'l qo'yishimizga olib kelishi mumkin. Hatto pul yetarli bo'lganda ham asosiy o'rinlarda professionallarning yetishmasligi, ularni topish va yollashga vaqting yo'qligi biznes uchun kritik ko'rsatkich bo'lishi mumkin. Aniq biznes jarayonlarining yo'qligi ishning rivojlanishi va uni muvaffaqiyatli kengaytirishga qarshilik ko'rsatadi. Agar siz biz yuqorida keltirgan xodimni o'zingizda ko'rgan bo'lsangiz va biznesingiz kengaya olmayotgan bo'lsa, tezda barcha kundalik ishlardan o'zingizni soqit qilishingiz va biznesni avtomatlashtirish va optimallashtirishga kirishingiz kerak. Odatdagi biznes egasining muammolari. Biznes jarayonlarini optimallashtirish uchun eng avvalo u nima sababdan amalga oshirilishini tushunish kerak bo'ladi. Nafaqat biznesni, balki o'zingizning fikrlashingizni ham o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Eng yaxshi biznesni hech qanday texnik ishni o'zi bajara olmaydigan odamlar qura olishadi. Chunki ular professionallarni ishga yollashga majbur bo'lishadi. A'lochilar hamisha kichilariga xizmat qilishadi. Bu holat bizning an'anaviy tarbiya tizimimizga kiritilgan. Maktabda odam o'zining professional majburiyatlarini qanchalik yaxshi bajarsa, u moliyaviy sohada va umuman hayotda shunchalik muvaffaqiyatli bo'ladi deb o'rgatadi. Haqiqatda esa bu quyidagi muammoga borib taqaladi. Agar siz biror narsani qanchalik yaxshi bajarsangiz, buni boshqa odamga berishingiz shunchalik qiyin bo'ladi. Ushbu vazifa qanday bajarilishini birovga tushuntirib o'tirgandan, uni o'zingiz bajarib qo'ya qolganingiz oson va tezroq bo'ladi. Buning natijasida biznesni boshqarishni boshqa kishiga topshirish va kundalik muammolardan xoli bo'lishni bunday odam hech qachon amalga oshira olmaydi. Yopiq aylana. Agar rahbar kompaniyada sodir bo'layotgan hamma narsalarni shaxsan o'zi nazorat qilsa, oldiniga barcha muammolar shaxsiy aloqalar darajasida hal qilinadi. Bu faqat kompaniya hali kichikligida shunday bo'ladi. Lekin kompaniya tezda o'sa boshlasa, birinchi bosqichdagi mijozlar bilan aloqadagi barcha pluslar endi rivojlantirishni tormozlovchi vositaga aylanadi. Biznes o'zining yuqori chegarasiga yetadi va boshqa rivojlanmay qo'yadi. Va birinchi navbatda bu mahsulotlar ishlab chiqarish yoki xizmatlar ko'rsatish hamda ular ustidan nazorat biznes egasining qo'lida yig'ilganligi uchun sodir bo'ladi. Biznes egasi yopiq aylanaga tushib qoladi. U muvaffaqiyatli bo'lishni istaydi, lekin buning uchun ko'proq vaqt kerak. Agar biznesning muvaffaqiyatlari kamaysa, bu yana vaqt talab qiladi. Shuning uchun juda ko'plagan biznes egalari bir necha yillar qatorasiga ta'tilga chiqib olishmaydi va hayotda eng muhim narsalarni shunday o'tkazib yuborishadi. Egasiga bog'langan biznesni kengaytirish mumkin emas. Aynan shuning uchun ham bunday biznesni sotib ham bo'lmaydi. Odatda uning egasi 3-5 yil ichida yonib bo'ladi va o'z biznesini istalgan pulga sotishga rozi bo'ladi. Agar omadi kelib qolsa, nimani sotib olayotganligini bilmaydigan odam topilsa, uni sotishi mumkin. Lekin bunga ishonib harakat qilish kerak emas. Kazinoda o'yinchilar tasodifan yutishadi, kazino esa doimo yutadi. Biznesni avtomatlashtirish va optimallashtirishning vazifasi nafaqat shaffof modelni yaratish, balki u sizga kerakli natijalarni keltirishi hamdir.